Xitoy ijtimoiy taratqularida tarqalgan bir qisqa videoda Sharqi Turkistondagi Xitoy zavodlarida majburiy emgakka silingan Uyg'urlar ishlab chiqargan mahsulotlarning Yevropalarga eksport qilinganligi o'tirg'a qo'yilgan. Videoda so'z qilgan zavod xo'jayini Xitoy bu zavodni 2,5 yildan buyon faoliyat qilayotganligini, 200 dan ortiq ayolning ishlaydiganligini va zavodda ishlab chiqarilgan kiyimlarning Yevropa bozorlariga eksport qilinganligini aytgan. Zavodda ishlayotgan ayollarning hammasiga birdek forma kiydirilgan. Yaqında Amerika BuzzFeed xabarlari to'ri Sharqi Turkistonda oz deganda 135 lagerning atrofiga cho'ng tipdagi zavodlarning qurilganligini o'tirg'a qo'ygan edi. Mustaqillik to'ri Turkcha bilimining xabar qilishicha, Dunyo Uyg'ur qurultiyining raisi Dolqin Aysapandi Turkiyadan Xitoy bilan imzolagan o'tkazib berish kelishimi voz kechishini talab qiladiganligini aytib mundaq degan. Agar jinoyatchilarni o'tkazib berish kelishimi Turkiyada qabul qilinsa, u Xitoy hukumatining Uyg'urlarni chet eldan majburiy qaytarib ketish urinishlariga yordam beradi. Dolqin Aysapandi 2018-yili Shvetsiya va Germaniya hukumatlarining Uyg'ur va boshqa osonliq millatlarni qo'g'lab chiqarishni to'xtatish siyosiy tuzganligini va Malayziya hukumatining Uyg'ur musofirlarini Xitoyga qaytarmaydiganligini ochiq o'tirg'a qo'yganligini aytdi. U yana Uyg'urlar bilan o'rtaq din va madaniyat bog'lari bo'lgan Turkiyaning Uyg'urlarning ikkinchi vatani ekanligini bildirdi. Yana bir tarafdan Yevropa xabarlari to'rining ziyoratini qabul qilgan Sharqi Turkiston Majlisi raisi Setim Turkapandi bu kelishimning Turkiyada parlamentdan o'talmaydiganligiga ishonganligini aytdi. New York aksiya birjasi Xitoydagi 3 shirkatni tizimlikdan o'chirish xizmatining boshlanganligini e'lon qildi. Buning bilan Amerika prezidenti Donald Trump Xitoy shirkatlarining pay bozoridan chiqarib etilishiga yo'l qo'ygan qonun belgilamasiga imzo qo'ygandan keyin tunji qatim Xitoy shirkatlarini pay bozoridan chiqarib etish qadamlari tashlandi. Aksiya birjasining bayonotiga qaraganda, Xitoy ko'chma xabarlash shirkati, Xitoy telegraf shirkati va Xitoy birlashma xabarlashish shirkatlarining payidagi savdo 7 yanvardan 11 yanvargacha to'xtatildi. Bu shirkat Hong Kong aksiya birjasida faoliyat qiladigan bo'lib, ammo ularning Amerika pay bozorida savdo qilishadigan boshqa mulki yo'q ekan. Egilanishicha, tilga ilingan shirkatlar barliq kirimini Xitoydagi tijoratidan oladi. Amerika prezidenti Donald Trump 12 oyning 18-kuni bir qonun loyihasiga imzo qo'ygan bo'lib, qonunga asosan agar iqtisodiy taftish o'lchimisiga mos kelmasa, Xitoy shirkatlari Amerika pay bozoridan chiqarib etildi. Amerika prezidenti Donald Trump Xitoy virusi yuqumi sababidan ko'chman va xizmat vizasi borlarning bu davlatga kirishini vaqtincha cheklagan belgilamaning muddatini 31 martgacha uzartdi. Trump yozma bayonotida Wuhan virusining davlatning savdo sohalariga ko'rsatgan ta'sirining davom qilayotganligini ta'kidladi. Trump bu yil 22 aprel ko'chmanlarning Amerikaga kirishini cheklagan va muddatini 60 kun bo'lgan bir qarornomaga imzo qo'ygan bo'lib, keyin bu cheklamani yil oxirigacha uzartgan va ko'chmanlar vizasidan boshqa viza turlariga kengaytgan edi. Egilanishicha, Emgak ministrligi tadbirlarning o'zgartirishga ehtiyojli yoki emasligini qarorlik tekshirib turibdi. İtaliyaning poytaxti Rimdagi salyot orqali yangi yilni tabriklash faoliyatlari minglagan qushning o'limiga sabab bo'lgan. Xabar qilinishicha, Rimdagi tabriklash faoliyatlarida yuzlagan qushlar halok bo'lgan. Ijtimoiy taratqulardagi suratlarda Rim ko'chalarida qushlarning jonsiz jasadlari ko'ringan. Xalqaro hayvonlarni qo'g'dash tashkilotining bayonotchisi qushlarning o'lishining nurg'un sabablari bo'lishi mumkinligini ta'kidlash bilan birga, salyotlarning har yili uy va yovvoyi hayvonlarga zaxm va besim ilib keladiganligini ko'rsatdi.